Mavzudan uzoqlashmaymiz. Respublika maxsus komissiyasining qarori karantin cheklovlaridangina iborat emas, balki 28-iyundan xavf guruhiga mansub aholi qatlamlari bilan birgalikda Toshkent shahri aholisining 18 yoshdan katta bo'lgan barcha qatlamini davlat budjeti mablag'lari hisobidan ixtiyoriy tarzda ommaviy emlash ham ko'zda tutilgan. Ushbu jarayonning keng ko'lamda tashkil etish uchun Toshkent shahrining aholi gavjum nuqtalarida qo'shimcha emlash punktlari tashkil etildi va ularga oilaviy poliklinikalarning demak emlash uchun maxsus xodimlari biriktirildi. Muxbirimiz Nargiza Bobojonova ayni jarayonlarda ishtirok etdi. Har kuni deyarli bu kabi savdo majmualari yoki bozorlarga tushamiz va kerakli xaridlarni qilamiz. Endilikda siz bozor yoki bu kabi yirik savdo majmualariga tashrif buyuradigan bo'lsangiz, nafaqat xarid qilishingiz, balki koronavirusga qarshi emlanishingiz ham mumkin. Bu albatta aholiga yanada qulaylik yaratish, ularni vaqtdan yutishi va ortiqcha bahonalar qilmasdan COVID-19ga qarshi vaksina bilan emlanishi uchun qilinmoqda. Hamyurtlarimiz buni qanday qabul qilmoqda? Kelishyapti, so'rashyapti, qiziqishi. Bir xilla Xitoy olamiz, mayli olamiz, o'zimiz palkinika deyapti. Bir xillari Rossiyskiyni xohlashyapti, Rossiya Sputnikki. 8ta berishgan vaksinani 2ta qildik hozircha. Olish tartibi mana masalan Xitoyiki 3 marta qilinadi. Davlenani o'lchab, pulsini o'lchab, saturatsiyani o'lchab qilinadi. 21 kunda yana chaqiramiz. 21 kundan keyin 3-sini olishadi. Uni ham chaqiramiz, o'zimiz qilishadi. Keyin undan keyin havo olib turamiz. 10 kun havo olib turamiz. Ahvoli qanaqa, issig'i chiqmayaptimi? Sekin asta hamyurtlarimiz bundan xabar topib, ishonch bildira boshlagani quvonarli albatta, ammo yaratilayotgan sharoit ularni qoniqtiryaptimi? Ну, я думаю, что так не надо. Надо где-то, чтобы было место определенное, закрытое место. Ochiq joydami? Iloji bo'lsa, yo'q. Ochiq joyda olmagan bo'lardi. Yopiq joyda, dezinfeksiya xonalarida qilgan ma'qul deb o'ylayman. Doim qarama-qarshi fikrlar bo'lishi tabiiy. Kimdir sharoitlardan norozi bo'lsa, kimdir xursand bo'lib undan foydalanmoqda. Poytaxtimiz bozorlarda bo'lib bunga amin bo'ldik. Umumiy holatim yaxshi, o'zimni yaxshi his qilyapman. Nima bo'lishini vaqt ko'rsatadi. Barcha mutasaddilarga faollik uchun minnatdorlik bildiraman. Vaksina bilan emlanish bo'yicha ijobiy fikrdaman. Busiz iloji ham yo'q. Odamlar vaqtini o'tkazmay emlanishi tarafdoriman, chunki bu ishlar bizning sog'lig'imiz uchun zarur. Bugun koronavirusdan yagona himoya sifatida ko'rilayotgan vaksina barchani birdek qamrab olyapti deb ayta olmaymiz. Garchi u aholiga yanada yaqinlashtirilayotgan bo'lsa-da. Yo'q, hali olishga tayyor emasman. Nimaga? Chunki sog'lomman-da. O'zingizga ishonasiz? O'zimga ishonaman. Jismoniy mehnat yuraman pastdan. Ha, prilipga oldim mana mana-da. Bozorda tashkil qilingandan oldim. Mana yaxshi his qilyapman o'zim. Yaxshi ekan. Bunaqa odamga ziyon yo'q. O'zimni sog'lig'im uchun kerak-ku baribir. Yo, olish niyat bor, olmoqchiman. Men olgan yaxshi, oz ko'payib ketyapti koronavirus kerak menimcha. Bugun har birimiz nimadan qo'rqishimiz kerakligini bilmay qolgan bir vaziyatdamiz. Koronavirus xavfi yoki vaksinaning ehtimoliy nojo'ya ta'sirlari. Sizningcha qay biri xavfliroq siz va yaqinlaringiz uchun? Buni yana bir karra o'ylab ko'ring. Sizning qaroringiz siz va hatto biz uchun ham muhim. Nargiza Bobojonova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.